Audio Jungle. Audio Jungle. Кино в театрда, өз ролларда, русча сөзләрне өзбек тәләфізді ижра етіш. Бұ актерны топылмасы мы, яки режиссерны ғоясы мы? Ассаламу алейкум, хұрматли телетамашабинлер, мен ісімім Атабек Махкамов ва янымыздегі афсаналар көрсетуге хуш келіпсіндер. Тоту Юсуповна, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Бұрасы мы, энциклопедияда сізі ісімізі yaxshilab o'rganib chiqsam, juda bir noyob ism ekan va ko'proq aynan Tatariston hamda Ozarbayjon xalqlarida mana shu ism uchrab turar ekan. Dunyoda aynan sizni ismingiz bilan yana mashhur insonlar bor ekan. Masalan, Estoniyalik mashhur rassom Lia Tote Lifshits yoki Indoneziyalik juda mashhur shoira Tote Hazrati. Mana shular. Aytingchi, mana shu noyob ismni sizga kim qo'ygan va nima uchun aynan mana shu ismni sizga qo'yishgan? Buvam qo'yganlar. Endi sababini men bilmadim, men siz tekshirib topibsiz. Men fikrimcha shu to'tiday sayrab yursin degan ma'no bo'lsa kerak. Qisqa qilib aytganda shu. Boshqa bir narsa topa olmadim men. Hech narsa ayta olmayman. To'rttagina harfdan iborat to'ti. Bir necha oy oldin Nyu-Yorkda juda bir mashhur kinoaktrisa bilan intervyu qildim. Lucy Lawless. Qachondir Zena Королева Войнов degan serial bo'lgan. O'sha serialda u bosh qahramon. Им стала Зена. A mighty princess. Королева, закаленная в боях. Главной роли Lucy Lawless. Biz ayniqsa bizning yoshligimizda u serialni ko'rib biz mazza qilardik va o'sha aktrisa bilan intervyu qilganimda men ulardan so'radim. Ular yoshligidan orzu qilishganmi mana shu aktrisalik yo'lini yoki yo'qmi? Ular shunday deyshgan. Men hattoki oliy ma'lumotim ham yo'q dedi Lucy Lawless. Men cherkov qoshidagi maktabni bitirganman xolos, lekin hamisha yoshligimdan bilardim men aktrisa bo'laman deb. Va natijada mana butun dunyo Lucy Lawless tanidi, xuddi butun O'zbekiston Toti Yusupovni tanigandek. Aytingchi, siz ham bolaligingizdan aynan aktrisa bo'lishni xohlaganmisiz yoki bu qarorga keyinchalik kelganmisiz? Men bu qarorga keyinchalik kelganim, lekin mendagi bo'lgan iste'dod shu yo'lga boshlagan, lekin men bo'laman degan bir orzu bilan yashamaganman. Sizni ishtirokingizda biz ko'plab filmlarni tomosha qilganmiz. Masalan, To'lingan qarzda Zeba, Qora mushukda Salima, Abdullajonda Muqaddas, Ipak daraxtida To'ti, Seni izlab va o'sha yerda adashmasam ona rolini o'ynagansiz va boshqa yuzlab rollarda biz sizni ko'rganmiz. Bilasizmi, aynan sizni ijroyingizni biz tomosha qilgan paytimizda biz nafaqatgina mazza qilib tomosha qilamiz mana shu rollarni, balkim zavq qilamiz. Будем говорить. Боринке таурей. Ана ешек катта очек. Лекин бола хеч каяка кетмейді. Бу болада гунах йок. Алтыста боланы катта кыган адам, етіншісінен бір амалап катта кывалар ма. Айжан, бір патха кылин. Біларам кетіш оқалышсын үйлеріге. Илоху амин. Тан салі хатыр дәрі. Аллах. Bu masalada Rossiya xalq artisti Oleg Tabakovda yaxshi gap bo'lgan. Razvlikaya, prosvishchay. Tarjimasi ko'ngilni xushlab ma'rifat tarqat. Mana shu ma'rifatni biz sizni rollaringiz orqali mazza qilib, tomosha qilib qabul qilganmiz. Aytingchi, hozirgi o'zbek kinolari ham shunday ma'rifat tarqatyaptimi yoki faqat ko'ngilni xushlayapti xolosmi? Endi yaxshi filmlar ham bor. Undan voz kechib bo'lmaydi, lekin shular qatorida yengil-yelpi o'tadigan haligi одноразовый deyishadi-yu, o'shanga o'xshagan filmlar ham bor. Endi bu rejissorga ham bog'liqda.
bir marta ko'rishga arziydigan filmdan bir narsa olish juda qiyin. Juda qiyin. Shuhrat Abbosovning filmlarini olganingizda unda chuqur ma'no, madaniyat, insonga bo'lgan ichki holat. Bu ko'p narsani sizga esingizga soladigan filmlar bo'ldi. Men ularni ham filmlarda ham o'ynagandim, otamdan qolgan dalalarda juda psixologik rol, umri paxta bilan o'tgan, uni otini paxta oy desa ham bo'ladi degan shunaqa bir yaxshi nomlar qo'yishgan edi. Men afsus juda u film unaqa ko'p ketmadi. Afsuski. Endi Shuhrat Abbosov bilan biz ham ishlaganmiz. Men ularning kinolarida Dildor, Dil va Yor kinosida rol ijro etgandim. Haqiqatan siz aytayotgan masala rost. Ularni beradigan vazifasi, ularni tushuntirishi, ularni o'sha ma'lumotni taqdim etishi o'zgacha edi. Nima deb o'ylaysiz? Hozirda o'zbek kinosida men shunday deb o'ylayman, bu menimcha krizis bo'lsa kerak, chunki aynan shu ma'rifat tarqatadigan kinolar bor, lekin juda ham kam foiz nuqtai nazardan. O'shani asosiy sababi nimadan deb o'ylaysiz? Endi avvalambor shu siz haligi ssenariy deymiz, matn. Matn yozadigan kuchliroq dramaturglarimiz yo'q. Tushunarli. Hozirda o'zbek kinematografida mana shunda Sergey Bondarchuk va qolaversa Charlie Chaplinlar bormi? Yo'q. Shu javob kerak edi. Teatr. Teatrda siz ko'plab rollarni ijro etgansiz va biz yaxshi ko'rganlardan, maza qilib tomosha qilganlardan va ko'plab tomoshabinlarni esda qolganlardan bu albatta Luiza. Bu Schillerni Makr va muhabbat spektaklida. Uyg'unning Shubha spektaklida Qora soch. Hamzaning Boy va xizmatchi spektaklida Xonzoda. O'lmas Umarbekovni Komissiya spektaklida Rahima. Lekin baribir, mana shu studiyada ayniqsa o'tirgan yoshlar Kelinlar qo'zg'oloni spektaklidagi Sotdi rolini hech qachon unutmasa kerak. Halimda iloy bo'lib qoldim. Bola qadar. Kassa tayyor, boshladi yigitlar. Kela qolinglar. Demak, 70-yillarning boshida Kelinlar qo'zg'oloni spektakli chiqqan va menimcha anshlag bo'lgan, ko'plab odamlar navbatlarda turib, biletlarni tanish bilishchilik yo'li orqali olishga harakat qilishgan, biletlar sotuvda bo'lmagan, chunki tugab qolgan tez. Keyin 1985-yilda Kelinlar qo'zg'oloni kinosi chiqqan. Melis Abzalov rejissyor, nima uchun sizni mana shu sotdi obrazini spektaklda professional darajada ijro etgan aktrisani kinosiga taklif qilmadi? Chunki Farmon bibini o'ynagan aktrisa Tursunxon Jafarova deyarli tengdoshimiz. O'sha uchun sotdi endi kelin qaynona bilan tengdosh bo'lsa ko'rinishi ular to'g'ri kelmaydi. Endi balki boshqa sababi bordir, bilmadim. Yangilik qilmoqchi bo'lgan bo'lishi mumkin. Lekin yoshim ham ancha katta edi. Bu tomonlari bor edi. Mana boshqaga boshqa rolga taklif qilishdi. Boshqa rolga men bora olmadim. Qaysi rolga taklif qilishgandi? Kimni roliga taklif qilishgandi? Nima edi? Adolatni Rixson o'ynagan rol bor edi. Demak, Rixson Ibragimovani o'rniga siz taklif qilishgan edingiz? O'shani oldim, shunaq taklif qilaman, men lekin unga bormadim. Nega? Bilmadim, sotidan keyin uni o'ynagim kelmadi shekilli. Ha, keldingizmi, xotinjon? Bugun juda ham ochilib ketibsizmi? A. Siz ham ochilib ketibsizmi? Yuzingizdan nur yog'iladi-ya. Bu savolni menimcha sizga berish noto'g'ri, lekin men harakat qilib ko'raman. Agarda sizda shu savolga javob bo'lsa, bering, agar bo'lmasa men to'g'ri tushunaman. Nima uchun Zaynab Sadriyevani mana shu kinoda shu rolga taklif qilishmagan? Axir spektaklda
bu unutulmaz spektaklda bo'lganligi aynan Zeynep Sadriyevani juda katta hissasi bo'lgan-ku. Nima deb o'ylaysiz? Bilasizmi, Suyunchis kinosi ham bir-biriga to'g'ri kelib qoldi-da. Suyunchini ko'rgansiz, bilasiz, shu Farmonovga o'xshagan obraz. Endi boshqa sabab bor, o'sha sababni men ayta olmayman sizga. Shukrat Abbosov rahmatli juda qarshi bo'lganlar. Hali shunaqa degin. Qani menga aytkinchi? Senga bu gaplarni kim o'rgatdi? Nega urasan? Qo'y uni urma. Biyakki. Voy, meni tentakkinam. Meni hech kim yaxshi ko'rmasligini men o'zim ham bilaman. Tutu Yusupovna, yuqorida teatr va kino masalasida gaplashdik. Aytingchi. Shunaqa bir rollar borki, aktrisani yoki aktyorni taqdiriga yoki xarakteriga ta'sir qilishi mumkin. Sizda mana shunday rollar bo'lganmi? Aynan xarakteringizga va taqdiringizga ta'sir qilgan, ularni o'zgartirgan shunday rollar bo'lganmi sizda? Bo'lgan. Bu Saidahmatning Ufuq spektakli edi. Men bu spektaklni o'ynagandan keyin men 2 kun kasal bo'lib qolardim. 2 kun o'zimga kelishim qiyin bo'lardi. Chunki mendagi bir narsa borki, agar shu narsani o'zimda hal qilib olmasam, o'shani o'zimniki qilib olmasam, men sahnada o'ynolmayman. Men nima desam ekan, men o'sha rol bilan yashashim kerak. O'shanga men bir tomchi qonimni qo'shishim shart bo'lmasa bo'lmaydi. Butunlay o'zgartirib yuborgan ko'p odam hayron qolgani bu sodda albatta. Chunki hech mana xarakterimga to'g'ri keladigan narsa emas. Butun 180 gradusga o'zgarib ketdi. Ko'p savollar bo'ldi. Juda bir yaxshi gaplar bo'ldi. Moskvaga borib, dekadaga borganimizda ham ayniqsa Zaynab opa bilan meni juda alohida gapirishdi. Qiyomatga shukr ekanlar to'g'risida juda bir chiroyli suhbatlar bo'ldiki, o'zim ham hayron qolamanda qayerdan keldi bu narsa. Keyinchalik men o'zimda o'zim hal qildim. Bu haliga shoshmay tur, men senga o'zimni ko'rsataman degan narsa bor. Chunki bu rol menga yozilgan edi. Meni otim bilan yozilgan. Sotdi emas, to'ti edi. Shunaqami? Saidahmat aka. Shunaqa yozilgan. Aynan sizga bag'ishlab shu rol yozgan ekanlar. Shunaqa. Farmon bibi emas, Zaynab edi. O'sha qatnashuvchilarni o'zining nomiga yozilgan edi. Demak, Saidahmat Kelinlar qo'zg'aloni pyesasini yozayotgan paytda u yerda sotdi emas, aynan to'ti bo'lish kerak edi. Shunaqa. To'g'rimi? Ha. Va demak, Farmon bibi esa aynan Zaynab bo'lish kerak. Zaynab shunaqa edi. Hamma o'zini oti, o'ynaydigan aktyorlarni o'zini oti bilan atalgan edi. Keyin hali bizlar badiiy savet bor-ku. O'shanda endi agar mabodo ikkita odam o'ynasa, ikkita aktrisa o'ynasa, u aktrisani oti boshqa bo'lsa, buni to'dilsak noqulaylik bo'lmasin. Deyishdi, o'zgartirishdi keyin. Rolni ma'nosidan kelib chiqib sotdi bo'ldi. Farmon bibi Zaynab emas, Farmon bibi bo'ldi. Bu ham hammaga buyruq beradigan, hamma ustidan hokim bo'ladigan bir shaxs. Shuning hamma o'zini otidan ketdi-da, rolga qarab nom berildi. Endi shunda biz ham 2 kishi bo'lib qoldik. Rahmatli Erkli Malikbayeva, men ikkalamiz. Bahodir Yo'ldoshov birdan endi ular yoshlari ham mendanga nisbatan kattaroq. Birdaniga meni ularga dublyor qilib qo'ydilar. Ular endi asosiy sastavga kirdi, men ikkinchi sastavdaman. Menga bu narsa yomon ta'sir qildi. Juda qattiq ta'sir qildi. Bir narsa go'yo bir qimmatli narsani yo'qotgandek bo'ldi. Ana o'shanda menda shunda o'ylab bir fikr keldiki, xab sanim shoshmay turdi. Ha shu narsa qat'iyatlik bo'ldi. Shu
sahnada o'zi bir 15 kunda chiqqan spektakl qarang. Pyesa ham adashmasam 2 varoqda yozilgan. Shunaqa. O'zi hikoya edi bu. Hikoya bo'lganki, o'shani kengaytirib, ayollarimiz rolsi yuribdi, shuni bir narsa qilib bering deb Bahodir iltimos qildi Saidahmadaga, shuni qilib berdi. Genialni bir narsa bo'lib qoldi. Haqiqatan. Ishonmagin to'xtiga, surat qatasiga. O'zi borgina ketishdan cho'sh. Yo'q. Yo'rgli olsam, bu shpion o'lgur chiqam, azanchi. Nervni qay. Hayrola, hayrola deb yuboradi. Endi yosh tomoshabinlar bizni tomosha qilishyapti hozirda. Agarda o'sha paytda 1 so'mli bilet 25 so'm bo'lgan bo'lsa, ya'ni 1 rubllik bilet 25 rubl bo'lsa, o'sha paytda taxminan teatrda qancha oylik olardingiz? 120 so'mmi, 100 so'mmi shunaqa edi. Demak, sizni o'sha deylik, o'sha 25 ni deylik, to'ri ko'paytirsak, o'sha sizni oyligingizdan to'ridan birini odamlar berib, o'sha spektaklni tomosha qilmoqchi bo'lishgan, to'g'rimi? Qarang, mana siz aytib o'tdingiz, shunaqa yangi ismlar o'sha paytda paydo bo'ldi. Sotdi degan ism, ya'ni Farmon Bibi degan ism. Hayotda ham shunaqa ismlarni kimdadir uchratganmisiz? Sotdilimi? Aynan shunaqa ismli ayollarni. Yo'q, uchratmadim, lekin haligi 4 ta kelin, 5 ta kelin bo'lsa, ularning ichida albatta bitta sotchisi bo'lgan. Mana bizani sotdimizdir shu yerda. Mana voy sotdi kelin. Mana kulgularimni ular shunaqanga ijod qilishdi. Mani yurishlarimni, mani kiyinishlarimni keyin ko'rganda jivachki chaynashlaringizni. Endi ular topilmalarda ko'rdingizmi? Mayda narsalar bilan har kuni bir narsa olib kelardik sahnaga. Yurishlarimiz, taqinchoqlarni o'zim yasaganman hammasini. Bilmadim, kiyimlarni ham hali yurganda 10-chi razmerdagi kovushni olib olganman. Chunki yurganda shalab shalab qiladi-ku. O'sha xarakterda kelib chiqir. Qattasizsiz, menga qarang. Voy, voy. Kim bor? Voy, bor odam bor, kelavering. Hola, pasha. Yerraf keling. Assalomu alaykum. Va alaykum. Esanamisiz? Keling. Kechama yuz. Xullas kelam, har bitta topilma men uchun bu juda qadrli bo'ldi. Chunki juda alamzada edim. Juda qattiq ta'sir qilgandi menga o'sha narsa. Bu yaxshilikka bo'ldi. O'sha topilmalardan biri bu sizni menimcha u yerdagi afsonaviy kulishingiz edi. Baxtijor oila. O'shin strada toshi o'yibaysiz. Hozir ham shunaqa kulib bera olasizmi? Uyat bo'ladi. Nega? Nega bu narsa eksklyuziv bo'ladi? Ayniqsa yoshlarimizga. Kulishim kerakmi? Iloji bo'lsa. Mikrofon. Что? Как это так представить даже не могу? Я же iltimos qilaman onajon, mana shu kelningiz kulmasinlar. Mana shu kelinim kuladi. Yo'q, yo'q, yo'q. Siz yuqorida aytib o'tdingiz, Zaynab Sadriyeva juda talabchan va ba'zida o'sha birorta rolni o'xshata olmasa, o'zini o'zi urushgan paytlari bo'lgan. Lekin komediya nuqtai nazaridan unga yetadigani juda ham haligacha kam. Siz ayta olasizmi? Zaynab Sadriyeva bu bizni Faina Raniyevskayamiz bo'lgan. Да. Shundoq bo'lgan desa ham bo'ladi? Bo'ladi. И в пламени моей безумной страсти я вся сгорю, сгорю как мотылёк. Чеки ularga birovni kundirmanni bir narsa qilmaydilar-da sarada. Bu
yolg'on ekansin o'yin bo'lib qoladi. Qachonki o'shani astoydil qilsangiz, to'g'ri gapirsangiz o'zi kulgi bo'ladi. Masalan, deylik, haligi sotdini telefonda gaplashishim bor. Gaplashib, men gaplashib turaman, birdan haligi farmon bo'lib kirib qoladi-ku. Shunaqa, sotdi nima qilyapsiz? Voy, bilmadim. Haligi, voy, kim ekan u? Voy, voy, oyisam bilmadi, ha so'rayman. Ha so'rayman. Alo, kimsiz? Bularchi sahnadagi topilmalarda. Kichkina-kichkina mayda-mayda narsadan ular bo'lib bu yaqin bir narsa qilishga har bir aktyor intiladi. G'an akamlarni rahmatli bir chiqishlari G'anisher katta partiyada mani G'anisherim deydilar. Har kun chiqib o'shalarga ta'zim qilib salom beradilar. Spektaklda. Endi to'y shoribni aytmaysizmi rahmatli? Bitta bir sum pulni yashirish uchun tuflini o'ng tomondan chap tomondan ming xil o'yin qiladi-da shuni onasidan yashirish uchun. Vaholanki shuni ham munisi hech. Bilasizmi, bu to'ychakani shu qadar chiroyli o'ynagan o'yinni ko'rib bular ham hech kim kutmagandi to'ychakadan shunaqa narsa chiqadi. Endi Zaynab opamda o'zi aslida juda kuchli dramatik aktrisa. Men ham dramani ko'proq yaxshi ko'raman. Men shu rolim bitta komediyaskiy rol demasam boshqa bunaqa rol o'ynamaganman. Faqat butun shu teatrga kelganimga 65 yil bo'pti. 65 yil ichida ikkita salbiy obraz yaratibman. Bu Qutluqqonda Nuri, ikkinchisi Boylar xizmatchida Xonzoda. Boshqa rollarim hammasi mushtipar. Chunki men urush yillarida ko'p ko'rganman mushtipar onalarni. Ularning ichki holatlarini yaxshi bilaman. Ular mehr oqibatda birinchi o'rinda turishlarini menga shu qadar yordam beradi o'sha kechilmalar, ochliklar. Bir-birdan nonni masalan, mana shu bozorlarda qatta bo'lsa non sotadiganlar sotsa, och odam shunda oladi-da, mana shunda yeydiki, o'ldirib olsa ham qo'ldan bermaydi. Shu qadar. Endi ularni ham ko'ryapman. Odamlar ochlikdan ko'chada yiqilib qolganlarni, yiqilib o'lib qolganlarni ham ko'rganman. Mana bu tarixda endi qatga borasiz. Yoshlarimiz ko'rmasin. Doholasa ko'rishmaydi. Ko'rmasanglar. Shunaqa bir paradoks bor-da. Professional dramatik aktrisa va aktyorlar agarda komediya rolini ijro etishsa, juda ham qoyilmaqom. Professional komediyani aktyorlarni dovda qoldiradigan darajada o'ynashadi. Masalan, Mixkov bilamiz, hali sujebni romanlarda ishtagi ish qiladi, qanaqa zo'r o'ynagan, ironiya sudbi bilan lekin parim. Lekin u juda ham chuqur drama aktyori bo'lgan. Drama aktyori haligacha tirik, xudoga shukr. Jim Kerri, Gollivud aktyori. U boshida faqatgina dramatik rollarni ijro etardi. Agarda ularni birinchi kinolarini kimdir ko'rsa, ayniqsa yoshlarimiz, unga ta'm berishi mumkin. What happens if his memory does come back? Which life would he choose? This town's had enough heartbreak. Who are you really? Just a guy trying to figure things out. Qayerda shunaqa paradoks? Chuqur dramatik kinoaktyorlar hech bo'lmasa bir marotaba komediya rolini ijro etsa, professional komediyani aktyorlar ham yo'lda qolib ketishi mumkin. Nimadan bu? Chunki xalq doim dramada haligi ichki holatni juda qiyinchilik bilan o'ynayotganini ko'rib, o'sha aktyorni butun kechilmalarini har bitta tomoshabin o'ziga hazm qilib olgan. Birdaniga qarasaki boshqa qiyofada. Keyin uni so'zlari boshqacharoq. Menimcha hali bu aktyorga ko'p o'rganmagan bu shu komediya rollarda insonlarga
bu maqul bo'lmagan darajada bo'lgan bo'lsa kerakki, birinchi marta shunaqa kulgili narsani o'ylaganda ularga bu shunaqa bir ajoyib ko'rinsa kerak. Bilmasam, men bu narsa deya olmayman. Balki o'sha shunaqa bir narsalar bo'ladiki, oddiy gapirganda birdaniga, masalan, men o'zimni kichkinagina evaramni aytaylik. 2.5 yosh. So'ziga tushunib bo'lmaydi. Lekin gapirganda chisti yaponcha gapiradi. Nima deyotganini o'zi bilmaydi-ki, oxir qo'ldan olib borib ko'rsatadi. Biz Angliyaga borganimizda biz shunaqa gaplashgandik. Shuning uchun bu ichki holatga bog'liqmikin, yoki masalan bu tashnalikmikin, yoki masalan qachonlardir bir orzu qilgan narsasi ro'yobga chiqishni istaganmikin? Endi buni aktyorni o'zi biladi. Balkim bilasizmi, Paulo Coelho'ni yaxshi bir gapi bo'lgan. Sohaga yangi odam kirib kelsa, u albatta omadli bo'ladi. Balki. Ustozlar, san'at sohasidagi ustozlar hamisha har biri o'ziga xos birorta uslubni tanlashga harakat qilishadi. Masalan, Rossiyada bilasiz, ikkitagina Oskar bor. O'shalardan biri Moskva ko'z yoshlariga ishonmaydi kinosini rejissyori Vladimir Menshov. Bilasiz, u ham dars beradi, pedagog va o'sha kino bilasiz Oskar olgan. Menshov o'z shogirdlariga hamisha ta'limni ko'rsatishdan boshlash kerak deb aytadi. Lekin, masalan, o'tgan oyda Nyu-Yorkda Antonio Banderas kino aktyor bilan tanishdim. O'shalardan bir intervyu oldim. Ispaniyalik, dunyoda eng mashhur aktyorlardan biri Gollivudda. U boshqacha, masalan, dars beradi. Uni master-klassida men ishtirok etdim. U aytadi: "Instinktlaringizga erishing. Sezing, nimalarni o'ynayapsiz?" deb aytadi. Sizda ajoyib bir ustozlar bo'lgan. Bu Aleksandr Osipovich Ginzburg, qolaversa, Toshxo'ja Xo'jayevlar. Ularni o'ziga xos mana shu sizga dars berayotgan paytda qanaqa uslublari bo'lgan? Masalan, Ginzburgda fantaziya zo'r edi. Shu qadar fantaziya zo'r ediki, u ko'rib, ishonib ularni gapiga aytmoq. Toshxo'ja Xo'jayevda logika zo'r edi. Mantiq. Mantiq. Nima uchun? Nega? Siz ilmoq tashlang, siz ilib oling. Mostik kerak, ko'prik kerak dirdi. Bularda logikaga kuchligida. Endi ikkalasi agar qo'shilib bir narsa qiladigan bo'lsa, bu albatta bir shu Oskar mukofotiga loyiq narsa bo'lishi mumkin edi. Menga endi shu ikkalasidan olgan narsalarim har holda boya aytganimdek, bir katta masalan Nodira begimni o'ynaganimda yoki Uvaysini o'ynaganimda ularning asarlariga juda katta ahamiyat berdim. Ma'nosiga. Mana hozir deylik, mana qizlarimiz hammasi ular albatta chetdan kelgan bir ko'rinishlar. Bizlarda o'zbek xalqida faqat eng yaxshi ko'rgan yori vafot etsa, chochini yoyib, tobut ustida faryod chekadi. Bu o'zbekona nima? Hozir endi yoshlarimiz uni bilishmaydi ham, uni aytishmaydi ham, hamma yerda chochlar yoyilgan. Bu o'zbekka xos narsa emas. Buni buvilarimiz aytish kerak edi yoshlarga. Endi moda deyishadi, urf deyishadi. Mana bu kichkinagina men bu evaram. Vaholanki shular televizorda ko'rib chochini shuni taqqin desa, arang taqib ketadi maktabga. Endi darrov mamlaq tushib oladi. Balki shu modani orqasidan quvib bo'lmaydi-ku, bu tomoni bor. Lekin o'zimizni urf-odatni ham yo'qotmaslik kerak. Shart. Bu qatki borganda, ha bu o'zbek xalqiga mansub degan narsa hech kimni esdan chiqmaslik kerak-da. Ko'ngillaringa qattiq olmanglar, yoshlar. Yoshlarning ishiga aralashmang. Ishingizni qiling, yuraver.
film va spektakllarda siz rol ijro etayotgan paytingizda aynan aksent bilan ruscha so'zlarni ishlatasiz. Bu narsani biz kelinlar qo'zg'oloni spektaklida aynan sizni sotdi obrazida kashmar, следующий, pamyatimdan ko'tarilibdi. Pamyatim o'zini degan gaplaringizni odamlar aforizm qilib olishgan. Abdullajon kinosida esa ho malchik idisida bu ham o'zgacha bir aforizmga aylangan xalqimizda. Malchik? Где твоя мама? А? Маруся, где? Ну а Свир, да? Барнаул, да? Барнаул, да, ма? Да-да, байол, не бакаяпта. Айтинча, русча сөзлерні айнан шынақа бір махсус акцент білян қолдаш. Сізнің актерлік топлымангіз ма, яки режиссерні ғойасы ма? Бұл режиссерні ғойасы. Men unaqa topilmalarni o'zi sahnada ishlatishni aslo xohlamagan bo'lardim. Lekin u shu ssenariyda yozilgan, masalan, Abdullajonda ham Musoqov avvalambor probasiz olgan u filmni. Qani opa, bu yoqqa yurib boqing dedi. Yurdim. Endi bu yoqqa yuray dedi. Ikki og'iz o'rischa gapirib boqim. Men uyalaman, o'zimni bilmayman desam. Yo gapiring kerak shu dedi. Nima deyman desa, ana shu u ana bolaga qarab bir shu siz chist o'zbeksiz, o'sha o'rchalab gapirib boqing dedi. Aytgancha bitta gapirib bering. Mana kim shu bolaga qarab jahl bu boshqa gap quloqqa yetdi-ku. Voy, shunaqa odamni yana bitta bolalar bormi deganda bu o'zbekka juda yomon bo'ladi bu. Er berish, jon berish bilan barobar. Qani borib ko'ray deb kelgansa, haqiqatda u bitta o'ris bilan mazza qilib gaplashib o'tiribdi dedi. Ana o'shandagi holatni ko'ring. O'shanda hali shunaqaman, endi ko'rasan, oshiqmaydi. Voydot, voydot, xotin bos, uxajor. Voydot, voydot. Voydot, chi balani qo'rqitib yubording-ku, dotlamaganda, miya, sovuq miya. Ha, bilaman. Qani, chaqir, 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 chaqir. Ha, malchi. Idisida, hayotda rozi. Bilaman bola bilan qanaqa gaplashishi. Ha, malchi. Idisida, idisida jon, ne bo'lsin. Idi. Ha, malchi. Gide tvoya mama. Marisa gidi. Barna oldu. Navası yerde. Barna oldu mu? Ara. Bola dede de yaptı. Bola hiç kaçın yalkan yapar mıydı? Böyle ben kattan çıkarım. Bola Osman'dan çıkarmış. Kadın ya. Bundan 9 yıl ilgari. Pomidor, bodring va piyozlarni ortib Novosibirga ketuvdingiz. Ana shu yerda ortilgan bo'lasiz-da, a? Ana sapsarri qinda bo'lib aytib turibdi. Hali shoshmay turing, uyga boring. Mahallaga olib chiqib sharmada sharmada qilaman. Voydot, voydot. Xotin bo'z. Demak, bu rejissyorning g'oyasi bo'lgan. Shunaqa. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nuriddin. Assalomu alaykum dedi. Ha, kulov to'ra. Ha, shohlovlaringiz qamabdi-da. To't Yusupovna, hozirda sizga dunyoning eng mashhur so'rovnomalaridan 7 tagina savol beraman. U yerda har xil so'rovnomalar bor. Marsel Proust ham bor, Lilian Glass ham bor, Dale Carnegie o'zimdan ham birikta savollar qo'shganman. Eng qiziqarli 7 tasini hozir sizga men beraman. Iltimos iloji boricha ularga qisqacha, ya'ni lapidar javob berishga harakat qiling. Insonlarda qaysi fazilatlarni qadrlaysiz? Insonlik. Siz eng qadrlaydigan islohot? To'g'rilik, rostgo'ylik. Siz hurmat qiladigan 3ta o'zbekistonlik aktyor yoki aktrisalar? Birinchi galda Shukur Burxonov, Zaynab Sadriyeva, Ikroma Boltayeva. Siz hurmat qiladigan 3ta chet el aktyori yoki aktrisalari? Nonna Mardikova, Ermolova va Raniyevskaya.
qaysi holatlarda siz yolg'on gapirasiz? Ha. Bolalar sho'xlik qilib qo'ysa. Keyin yoshlar er-xotinni janlashib qolgandan o'shanda chunki buni ham Xudo ham kechiradi. Oila buzilmasligi uchun yolg'on gap gapiriladi. O'sha paytda yolg'on gapiraman. Sizning eng asosiy bitta kamchiligingiz. Soddaligim. Va oxirgi savolimiz. Xabaringiz bor, yaqinda Amerika Qo'shma Shtatlarini 41-chi prezidenti Jorj Bush otasi vafot etdi va ular 95 yoshga yaqin bo'lgan paytda, 94 yoshda vafot etdilar. Va ularni kundaliklarini o'qigan paytimda ajoyib bir gaplarni o'zim uchun o'qib, meni yodimda qoldi. Ular shunday degan: "Men bashoratchi emasman, lekin harakat qilaman va umid qilamanki, kelajak avlodlar meni 3-ta so'zlar orqali eslashadi deb. Men adolatli, mulohazali va ishonchli inson bo'lganman deb. Aytingchi, To'ti Yusupovani kelajak avlodlar qaysi 3-ta so'zlar bilan eslashlarini istaysiz?" Rostgo'yligim, vafodorligim. Uchinchisi, yolg'onni yoqtirmasligim. Katta rahmat. To'ti Yusupovni ko'rsatuvimizni oxirida bir kichkina tilagim sizga bor edi. 2015 yilda internetda shunaqa bir xabarlar tarqatildiki, To'ti Yusupova olamdan ko'z yumibdi. Men bu yangilikni eshitganimdan keyin juda ham qayg'urdim. Va yaxshiroq o'qib, mana shu yangilikni e'tibor bilan qarasam, u siz emas, balki sizni adashingiz. Dunyodagi eng keksa onaxonlardan biri, To'ti Yusupova 135 yoshda vafot etgan ekan. Sizga sog'lik salomatlik va eng kamida 135 yillik umrni men tilab qolaman. Rahmat, salomat bo'ling. Suhbat uchun katta rahmat sizga. Salomat bo'ling. Ko'pdan salom bilib oldik o'zimiz uchun va qabul qildik. Hurmatli tele tomoshabinlar, yonimizdagi afsonalar teleko'rsatuvini keyingi sonlarida ko'rishguncha. Audio Jungle.